Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Biz o'tib ketyapdim. Bino tuman gazi xodimlari rahbari boshchiligida mana ishlarni olib bormoqda. Assalomu alaykum. Xolmaysizlar? Ey, rahmat ey. Xalq shu issiq nimada o'tirsin deb yarim kechasi ertalabgacha ishlayapsizlar-da, xudo xolasa. Yana ishlaysizlar, ha? Ha, mana olimjon aka mavlono bo'lmish edi. Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? O'tib ketgan bayramlar bilan. Hozir o'tib ketyapdim, xodimlaringizni ko'rdim-da, to'xtadim-da. Lekin haqiqatdan ham mana o'zimiz amin bo'lyapmiz. Bugun 15mi? 15-yanvarda mana hozir qaysi yerda ber? Yurt hududida. Yurtchi hududida. Mana kechasi bilan ishlab, mana xodimlar bilan birgalikda bir emas, mana 3-4 ta xodimlari mana ishni olib boryapti sovuq kunda. Ye, ko'pchilik, assalomu alaykum. Bormaysizlar? Zo'rmisizlar? Charchamayapsizlarmi? Hozir yerdan faizli yurtchi yoki mahallalari gaz bosimi normallashtirilyapti. Bir rejimga qo'yilyapti. Hozir soat 4 da gaz bosimi pasayib kuzatildi. O'shani hozir bitta shu hudud qoldi. Endi yana hozir 16-gacha ham bo'ldi ishlayapti. Lochin mahallasi. Uni ham hozir joyiga qo'yishga harakat qilamiz. Mana 6 kun bo'ldi anomal sovuq bo'lganiga. 6 kundan beri hech qaysi bolalarimiz uyga ketgani yo'q. Gazda hammamiz shu hududda ishlayapmiz. Soat nechi bo'ldi hozir? 22:00 bo'ldi. Aziz yurtdoshlar, mana Bino tuman gazi rahbari boshchiligida xodimlari bilan birgalikda mana mahallaga boradigan gazlarni bir temda ishlash maqsadida nima deydi, mana shuni tasdiqlayapti hozir. Mana o'zlaringiz ko'rib o'tiribsizlar, qorong'i mana yarim kechasi. Rahmat, borlaringizga shukur. Hozir yana qayerlarga borasizlar hozir? Hozir endi Lochin mahallasi boramiz, keyin yurtchiga boramiz. Yurtchiga. Malades. Bolalaringizni yaxshini ko'ringizlar, charchamaysizlar. Rahmat sizlarga. Bolalaringizga shukur. Xo'p, salomat bo'linglar. Xo'p.